ishqozlariga olapakki qo'chqorlarimizdan bor ekan. Assalomu alaykum, assalomu alaykum Sardar Blogger kanali obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi ukalar, qo'y ishqozlari, chorva ishqozlari. Akalar baqirganimizga qanisiz, bu yoqqa kengchi mana shu yangi obunachimizdan kelib oldi. Endi bir odamlarga kayfiyat bag'ishlab olish uchun ham baqir-baqir turamiz, quloqlarni qomatga keltirib olamiz deydi. Joning sog' bo'lsin. Akalar, mana inshaalloh kashdan qo'chqor so'raganlar bormi-da? Keşterlerde şu deneklerden gitti. Maşallah canavarlar. Sonra ne yap? Bugün hafta günü gez. Çarşamba. Hop. 2023 yıl 23. avgust. Biz Namangan viloyati Tora Qo'rg'on tumani Akalar saroydamız. Saroyda ham Qatag'on mahallasidan yangi o'sha o'tgan safar hammamizga arzon-arzon qo'y chiqarib e'tiborimizga tushgan Ilhomjon ukamiz desak ham akamiz desak ham bo'laveradi. Dostumuz sayan bulur hadi. Şu dostumuz ekeğimiz, ülkemizde hanımlar demiş. Bu da horoza bunlar gemen içinde olapaki keşterlerden ki geneken. Bunlar hakkında var malumatı. Özlerden bir iş hareket kılamız. Yoksa biz videolarımızda Bismillah'tan başladık. Like soramayımız. Like de koylardı özünü sifatla narkı haberişin şu bugün. Ha bugün ne işte? Ake 20 adı bugün. 20 adı ona. Paçke. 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 Yeni bulardı. Yeni bulardı. 20 da dedik. Qayerdan yetib keldi, qacha yetib keldi? Yemoq, ichmoqlar qalay, lichenalar bo'ldimi? Bo'ldi aka. Bular Tojikistonning qo'ylari, Tozaqhisorlar. Tozaqhisor, ha? Kechqurun yetib kelgan aka. Yeb ichishi boshqasiga garantiya bir hafta. Joning sog' bo'lsin. Joning sog' bo'lsin. Mana akalar bir qator oldin qo'ylarimizni ko'zdan kechiramiz. Qo'yni aylanib ko'r, o'rgilib ko'r. Yerbunoslariga ham e'tibor berib qo'yamiz akalar. Bo'yinlari hammasi bo'ynidan tulab, sekin o'zini holatiga yetib keldi. Rasa 20 ta qo'y qidirib yurdim, Sardorbek. Shu 20 tani bir joyga, Toshkent, Andijon, Qo'qon, Farg'ona, Voha tomonga jo'natib yubor, Ilhomjon degan obunachilarimiz uchun mana 20 ta pachkada. Hop, endi Ilhomjon, bularda yemoqchoq ichmoqlari da xolos sinaldi. Bir hafta kafolatlari bor. O'g'irlarga o'rganganmi? O'rgangan aka. Ha, yemoq o'g'irdan yebishdi-a. Ichinalari qilingan, ha? Qilingan aka. Bo'ldi, yosh oylilari qanaqa bo'ladi? Aka, uni yoshlari 6 oylik, 7 oylik. 6, 7 oylik, ha? 6, 7 oylik akalar. Yosh oyliklari 6 oylik, 7 oylik. 6 oylik plus deylik, bitta gap bilan. Bo'ldi. Bo'ylari qanchadan chiqadi? Bo'ylari aka 75 plus. Ammo o'lchamayapmiz, qarang. O'lchamayapmiz, bo'ylarni o'lchamayapmiz, ha? Lekin bir qator o'lchaysiz. Shunday qilib tashlab berasiz-a syomkada? Tashlab beramiz. Kilogrammlarini hammasini o'lchab tashlab berasiz-a? Joningiz sog' bo'lsin. Endi 20 tasini kilolari qanchadan o'ynaydi mo'jalingiz? Aka kilolari 45 plus minus. 45 kilogram plus minus kelib aylanaveradi, ha? Aylanaveradi. Bo'ldi. Bir qator hammasini aka o'lchaysiz. Xudo xolasa inshaalloh. Yana bir qator o'zlari telefon nomerlarini video ostlariga qo'yib qo'yamiz. Telefon qilsangiz batafsil ma'lumotlarni berishadi. Mana shu qo'ydi, ushlang-chi, mana shu qo'ydi. Hammasi akalar o'sha qo'y emas, amizatini o'sha qo'y emas, lekin hammasi quloqi beliga belvo bo'ladigan ekanda. Jonivorni qarang. Hozir bir qator ko'rsatamiz mana. Mana shu qo'y shuni quloqini shunday qilasiz. Mana akalar tumshuqdan o'tmasa qo'y qolaversin. Sizning nomingizda men gapirib yubordim, nima bo'lmang, ha? Joningiz sog' bo'lsin, qo'lda bering. Qanchadan deymiz 20 tasini? Aka, bular narxi yengil. Xudo xolasa. Qancha deymiz? Mana mashina o'zi xudo xolasa dastlabki mashina, ha? Aka, bor aka. Nima 30 raqam, 30 nomerda. Ha, 30 partiyada. Dinamo taqa. Vafot yuradi, turk. 20 tasi qancha deymiz? Mana shu dastlabkada yetkazib berasizmi? Yetkazib beramiz aka. Hammasini olganga aka 21 dan qilib beraman. 2 million 100 mingdan. 2 million 100 dan. Yo, o'tgan safar boshqacha bo'ldi. Bu 100 o'tdim, 200 o'tdim. Ey, qarang. Mana qarang. O, musofirda akalarimiz bor edi, hoji tog'alarimiz pensiyani yig'ishayotdi degan gaplaringiz bor edi. Sizdan o'rganadim men ham o'shani, qo'pol qaytganda to'g'risi gap. Qo'lni bering, qanchadan beramiz bir joyga? Bo'ladiganini ayting. 21 dan. Qanchadan tushib beramiz? 2 milliondan beraman aka. Yana qo'li siqaymi yo? Yo'q aka. O'zlariga o'tib berasizlar yo'g'ini, ha? Ha? Xolasa. Kelishamiz aka. Joningiz sog' bo'lsin. Mana akalar, bir qator qo'ylarimizni o'zini ko'rsataylik. Mana bo'yindan tulab hammasi holatiga kelgan. Tepasiga bir kerib ko'rsadan keyin akalar ishonishga oson bo'ladi. Nimaga? Mo qo'yda insonda yuzi siq deymiz-ku. Qo'yda tepasiga kelib ko'rmaguncha, o'zingiz guvohi bo'lmaguncha bu haqda ma'lumot deb ming qancha berganimizdan aytadi-yu, ming marta eshitgandan bir marta ko'rgan afzal.
Endi yoqsa bularda 2,100,000 dan 2,000,000 dan dedi. Bir joyga 20 tasini olganga pachkan buzmasdan. Endi orasidan shunday keladi-da Ilhomjon 10 tasini orasidan shunday o'rtasini tanlamay 10 tasini shunday bo'lib olaman desa qanaqa bo'ladi? Kelishtirib beramiz aka. Telefon qilish bo'lsin. Qachidan beramiz? Bular ne to'rang? Kelishtiramiz aka. O'sha narxda ketaveradimi? Ketaveradi, xudo xolasa. Joningiz sog' bo'lsin. Mana. Mana. Onqaray. 10 tasini shunday bo'lib olsangiz ham ketaveradi. Endi bitta ikkita olaman desa, masalan, olamiz, qani ola qo'yamiz, ha? Ola pakkimiz bordi bitta. Beshqashqash qozlari yana shu beshqashqani tashlab patitsiya qilib tarqatib qo'yamiz aka, o'qing. Voy jonor, usholmaydi. Ketdi qo'y, miltiqda ham shabomaydi, deydi-ha? Ha, shu bitta qashqaningizni o'zini qanchaga berasiz? Aka, kelishtirib beraman, telefon qilish bo'lsin. Kelishadigan xonalari bor, ha? Bor aka. Endi qarang, lekin kelishadigan xonasi ham 100 ming plus bo'lsa, 100 ming obligatsiyani minus olish kerak-da. Shuningiz, aka, kelishtirib beramiz. Joningiz sog' bo'lsin. Yo'qsa bir qator telefon nomerlarini aytib yuboringchi. 91-lik 758 0313 0313. Xudo xolasa, xo'p, Telegram, WhatsApplar bor-a? Xo'p, aka, 24 soat aloqada. Bo'ldi, akalar, bir qator aloqaga chiqarasizlar. Telegram, WhatsApp, hamma sharoit yaratilgan inshaalloh. Qarang, jonivorlarni. Qarang, har bir tasi akalar bo'yindan, dumbadan boshlab sekin tulayapti-da. Qisqa qaytganda tulashni boshlabdi. Qo'z jundi to'kib, endi bular hali 50 ta sog'liq deymiz-ku, shunaqalarga olib borib qo'shadigan bo'ladi-da, mayda-mayda tika junga aylanadi. Eng asosiy esa har bir tasi tika dumba. Osilgan dumbasi yo'q. Yana bir qator o'zingiz tepasiga kelib, inshaalloh shohidi bo'lasiz. Shu bilan sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan videolarim shulardan iboratini yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike, o'z fikr, takliflaringizni kommentariyada qoldirishni unutmang.